assalomu alaykum hurmatli logo dizayn bir nol kursini o'quvchilari bu darsimiz sakkizinchi dars bugungi darsimiz mavzusi mijoz bilan ishlash bo'ladi bu mavzuda də, ya'ni dars davomida də bizar sizlar bilan brif haqida gaplashamiz mijozlar bilan qanaqa muomala qilish haqida gaplashamiz narx belgilash haqida keyin oxirida e'tirozlar bilan ishlash ya'ni ko'pincha o'sha logo dizaynerlarga beriladigan e'tirozlarni ikkitasini qanaqa qilib ularga javob berish haqida gaplashib o'tamiz xudo xohlasa qo'limdan kelgancha o'zimni tajribam bilan ulashishga harakat qilaman xudo xohlasa an bo'lmasam boshladik hop bi nima mijoz buyurtma qilmoqchi bo'lgan dizayni haqida ya'ni mijoz buyurtma qilmoqchi bo'lgan dizayni u buyurtma qilmoqchi bo'lgan dizayn haqidagi tasavvurlarini tartibga keltirib berishga yordam beradigan savollar ro'yxati ya'ni o'zi <coughs> ko'pincha shu biznesmenlar o'zini biznesiga misol uchun dizayn qildirmoqchi bo'lsa ko'pincha o'zi nima xohlayotganini <laughs> yaxshi bilmaydi yoki misol uchun o'zi xohlayotgan <laughs> narsasi biznesiga to'g'ri kelmasligi mumkin biznesini misol uchun brendini pozitsiyasiga to'g'ri kelmasligi mumkin yoki umuman qayerdadir o'shu yaltiroq tilla rangli misol uchun biznesmenlar bilasizlar tilla rangli qanaqadir anaqani logotip ko'rib qolsa yoqib qolishi mumkinda mana shunaqa qilib bering deyish mumkin endi Uh, biz dizayn o'laroq u biznesmenni miyasini ichiga ki kirib uni xayollarini ololmaymiz shuning uchun o'ziz mana shu briefni to'ldirib bera qoling shu o'zingizni misol uchun xohishlaringizdan kelib chiqib biz o'shani inobatga olib albatta hammasini misol uchun amal qilmasligimiz mumkin sababi dizayn o'laroq professional dizayner o'laroq biz sizni biznesingizga sizni mijozlaringizga yoqadigan narsa qilib berishga harakat qilamiz shuning uchun albatta sizni biznes egasi sifatida ham xohishlaringizni inobatga olamiz degan holatda briefni to'ldirishga beriladi endi briefda asosan qanaqa savollar bo'lishi kerak endi savollarni ro'yxatini o'zinglar misol uchun ko'proq xohlasanglar qo'yioranglar bo'ladi keyin misol uchun u yoki bu sohaga qarab ham savollarni ozgina o'zgartirsanglar bo'ladi asosiy savollar proyektning boshlanish va tugash muddatini belgilash kerak misol uchun qachon boshlaymiz misol uchun predoplата qilindi keyin boshlanadi o'sha anaqalab misol uchun boshlanish va tugash vaqtini kelishib olish kerak tugash vaqti o'zizga bir ozgina vaqtni запасga olib qo'yishingiz kerak zaxirada ozgina vaqtingiz bo'lishi kerak sababi uh, mundoq o'ylab ko'rasiz misol uchun bitta logotip qla qancha muddatda qilishingizga ko'ziz yetadi zo'r chiqishi uchun aytaylik bir hafta kerak bir haftadan keyin bundoq uh, o'ylab ko'rasizda bir haftada ulgursam keyin bir haftadan keyin uni ustida yana ishlab uni uh, takomillashtirsam uh, ya'ni uh, logotip o'zi bilasizlar o'sha bitta qilgandan keyin uni сразу beri yubormaslik kerak misol uchun bir ikki kun o'tib uch to'rt kun o'tib unga qarab yana ustida ishlab mana shunaqa yangi idealar kelaveradida uh, aytaylik mana bir haftada tayyor qildingiz lekin сразу <coughs> berib yuormaysizda ozgina kutasiz misol uchun uh, miyangizga zo'r anaqa ideyalar kelishi boshlaydi zo'r anaqalar o'zgartirishlar qilasiz undan keyin примерно где то ikki haftacha vaqtda aytasiz E, ikki haftada misol uchun xudo xohlasa tayyor bo'ladi sizga variant jo'natiladi deb uh, anaqa qilinadi ya'ni uh, mana shunaqa uh, vaqt oralig'ida o'zingizga mo'ljal qilib uh, muddatni aytasiz keyin ikkinchisi uh, korxona to'g'risida ma'lumot bu yerda korxona nomi faoliyat turi mahsulot yoki servislar ro'yxati qanday segmentda ishlashlari ya'ni qanaqa segment deganda premiummi yoki o'rta mijozlarmi yoki o'rtadan pastroq ya'ni bu yerda oylik oladigan ola odamlar misol uchun oyligini anaqasiga qarab ko'p yoki kamligiga qarab boy yoki misol uchun o'rta holsh sodda qilib aytganda shunaqa keyingisi asosiy raqobatchilar ro'yxati ya'ni bozorni o'zi misol uchun siz borgan biznes yoki sizga chiqqan klientni biznesini har xil misol uchun mijozlar raqobatchilar juda yam ko'p bo'lishi mumkin lekin siz uni asosiylarini so'rab olishingiz kerak misol uchun sizga misol uchun eng yaqin qaysi biri xuddi shunaqa servisni siz ham ko'rsatasiz xuddi shunaqa mahsulotni siz ham sotasiz mana shunaqa Uh, sizga maksimal yaqini kim uh, keyin misol uchun iloji boricha o'sha sohada uh, liderlarni uh, ham ro'yxatini qilib olishingiz kerak o'zizga uh, uh, agar misol uchun uh, mijoz ya'ni biznes egasi sizga shuni berolmasa iloji boricha misol uchun internetdan qidirib o'ziz uchun bu narsani ya'ni resourch qilib o'ziz uchun belgilab olishingiz kerak veb sayt ya'ni ish beruvchi ya'ni proyekt berayotgan odam biznes egasi sizga veb saytini e, agar bo'lsa albatta bersa yaxshi agar bo'lmasa zarari yo'q logotipda yozilishi kerak bo'lgan nom ya'ni e, agar unga neming kerak bo'lsa agar sizda ham e, frilanser bo'lsangiz neming qilish qilib berish xizmatlaringiz bo'lsa yaxshi nemin qilib berasiz yoki o'zini hozirgi nomini ya'ni yozishini so'raysiz briefga logotipda aynan qanaqa nom ko'rinadi shu narsani aytishingiz kerak yozib berishligini so'rashingiz kerak keyingisi logotipda bo'lishi kerak bo'lgan shior shiori ham misol uchun agar bo'ladigan bo'lsa u keyin logotipda ko'rinishi kerak bo'lsa uni ham briefga kiritish <coughs> kerak keyin maqsadli auditoriya haqida ma'lumot yoshi jinsi geografik joylashuv qaysi bozorlarda ya'ni qaysi bozorlarga ishlaydi degani geografik jihatdan toshkent bozorigami samarqand bozorigami buxoro bozorigami vodiygami vohigami mana uh, shunaqa asosiy anaqalarni yozib olish kerak aynan qayeqqa misol uchun umuman chet elga ishlash mumkin logistika kompaniyasi bo'lishi mumkin anaqaga amerikaga ishlaydigan mana shunaqa har xil o'zini geografik uh, joylashuviga qarab uh, o'sha şey, logotipni razrabotkа qilsangiz to'g'ri bo'ladi xudo qiziqishlari bol keyingisi qiziqishlari hayot tarzi kelib chiqishi ijtimoiy tabaqasi mana shu ma'lumotlarni ham agar biznes egasida bo'lsa o'zini auditoriyasini analizi bo'lsa yozib bersa bu ham yaxshigina foyda, foyda qiladi sizga ya'ni foydali ma'lumotlar bo'ladi hop logotip qanday so'zlar bilan assotsiatsiya qilish kerak biznesmenlarga misol uchun siz qanaqadir o'zizni opitingizdan kelib chiqib maslahat berishingiz mumkin yoki ularda o'zida qanaqadir tasvirlar bo'lishi mumkin manga anaqa bo'lsa aytaylik misol uchun boyagi aytganimdek tillarang bo'lsin uh, yoki qanaqadir жирный bo'lsin ko'zga mundoq tashlanib turadigan bo'lsin yoki umuman минималистический bo'lsin hozir <laughs> mana shunaqa modada ekan degan gaplarni gapirishi mumkin o'shalarni inobatga olasiz lekin o'zini biznesi o'zini faoliyat turi segmentiga qarab o'zingizni taklifingizni berishingiz kerak professional sifatida sababi u yoqtirgan narsa umuman o'zini biznesiga o'zini sohasiga to'g'ri kelmasligi mumkin aytaylik premium kiyimlar sotadigan qimmat kiyimlar sotadigan butik uchun kimdir logotip so'rasa unga endi buni ehtimoli kamroqku unga qanaqadir komik sensga o'xshagan shriftlir yoqib qolsa yoki rangba rang, -rang logotip qilib ber desa bu siz uchun g'alatiroq eshitiladi sababi элегантный o'zi magazin элегантность ya'ni qanaqadir boy atmosferani xohlayaptimi bunga bunaqa bachkana stildagi logotiplar bunaqa stilizatsiya umuman yarashmaydi shu narsani siz dizayner sifatida aytib berishingiz kerak bo'ladi keyin o'zizni taklifingizni chiroyli qilib yetkazib berishingiz kerak bo'ladi asosli bo'lishi kerak asoslab bersangiz mana aka misol uchun mana bunaqa mana bunaqa telefoningizdami kompyuteringizdami ko'rsatib bersangiz bu mana bunaqa turadi bu mana bunaqa bo'ladi Uh, misol uchun элегантный uh, logotiplarni ko'rsatasiz yoki rangva rang anaqalarni ko'rsatasiz do'konni ustidagi anaqaga mokaplarga qo'yib berib misol uchun ko'rsatsangiz fikrini o'zgartirish mumkinda yarashmas ekan uh, mayli o'zingiz bilib bilib qilib bera qoling degan qarorga uh, kelishi ehtimoli bor agar siz o'zizni argumentingizni yaxshiroq isbotlab isbotlab bera olsangiz uh, har doim faqat bu uh, logotip dizayn emas ko'p joylarda ham misol uchun o'zingizni argumentngizni isbotlab bera olishingiz kerak keyingisi beshinchi bo'ladigan kerak bo'ladigan narsa briefda qanday ranglardan foydalanish yoki foydalanmaslik kerak mana shu yerda ikkita stroka qilib qo'ysangiz bo'ladi qanaqa ka ranglar yoqadi qanaqa ka ranglar logotipga ishlatsak yaxshi bo'lardi ya'ni sizga ma'qul bo'lardi qanaqa ranglarni yo ranglar sizga yoqmaydi qanaqa ranglarni umuman ishlatmaylik shularni ham yozib bering degan e, ma'noda shunaqa strokalar ya'ni chiziqchalar bo'lsa e, <laughs> e, e, bu ham foyda zarar qilmaydi yana misol uchun bu ranglarni aynan e, mana shu rangni ishlating desa u aytgan rang sizni ya'ni o'zini biznesiga umuman e, bir to'g'ri kelmasa sizda yaxshiroq ideya bo'lsa taklif qilsangiz bo'ladi ko'pincha misol uchun man bilishim bo'yicha opitimdan kelib chiqib aytamanki unaqa rang masalasida unaqa qattiq bo'lmaydi deb o'ylayman biznesmenlarni o'sha qanaqa rang misol uchun siz taklif qilsangiz professional o'raroq qanaqa misol uchun rang yaxshi tushsa shu professionalga manimcha yondashsa kerak Kengisi o'zingizga yoqqan logotiplarni yuboring bu juda ham kerakli e, punkt ya'ni e, buni misol uchun brifni ichiga xohlasangiz qo'shing xohlamasangiz qo'shmang telegramdan misol uchun o'ziga yoqqan qanaqa logotiplar bor aka yoki opa mana shu o'zizga yoqqan logatiplarni rasmlarini tashlab yuboring bizga. qanaqa misol uchun logotip qilsak qanaqa stilda bo'lsa sizga ma'qul bo'lardi shunaqa narsalarni so'rab olinglar sababi qanaqadir logotip qilsangiz u odamga yoqmay qolsa keyin aytasiz mana shunga o'xshagan aytaylik stilda so'ragandingiz biz ham shunga o'xshagan stilda qilishga harakat qildik agar albatta bu yana qaytarib aytaman ularni biznesiga to'g'ri kelsa pozitsiyasiga to'g'ri kelsa segmentiga to'g'ri kelsa unga misol uchun yoqqan stilda variant qilib berishingiz kerak bo'ladi agar shu misol uchun biznesga to'g'ri kelsa keyingisi sizga yoqmagan logotiplarni yuboring o'ziga yoqmagan qanaqadir logotip chiqib qolsa buni ham misol uchun so'rasanglar e, uni ham tashlab bersa buni ham logotip qilyotgan paytingizda hisobga olasizlar qoida agar mijoz bifni to'ldira olmasa vaqti bo'lmasa yoki briefni sizga yetarli darajada to'ldirmagan bo'lsa alohida uchrashuv belgilang va oldiga borib savollar berish orqali u nima xohlayotganligini bilib oling va mutaxassis sifatida o'zingizning maslahatlaringizni ham bildirib o'ting bu yerda man endi ko'p to'g'risini aytaman o'zim o'rganamanda u brif berganimni to'ldirib berganlarni hozir to'g'risini aytsam eslomayapman brif orqali ish olganimni esllmayapman to'g'risi lekin brif bermasdan ko'p ish qilganman ko'p ish olganman qanaqa <clears throat> bo'ladi telegramda qulay misol uchun savol beraman savolga javob beradi uzr agar yozish unga noqulay bo'lsa misol uchun audio jo'natadi o'shandan misol uchun anaqa bo'ladi tushunib olishingiz mumkin bo'ladi yoki bo'lmasam uh, yozishib telefon qilib mana shu misol uchun savollaringizga javob olsangiz bo'ladi yoki o'zi umuman <coughs> ideal holatda ofisiga borib o'tirib gaplashib yoki qayerdadir uchrashuv belgilab o'ziz uh, bilan daftar ruchka olib o'sha uh, anaqalarni talablarni yozib olib o'rganib anaqa qilsangiz o'sha o'zizni takliflaringizni bersangiz mijoz bilan gaplashib suhbat qilib o'tirsangiz bu ham sizni reputatsiyangizga foydali ho'p mijoz bilan ishlash endi mijoz bilan ishlash punktiga o'tyapmiz bu yerda yaxshilab e'tibor berib eshitishinglarni tavsiya qilaman shu misol uchun man logotip o'zi dizayn sohasida qancha misol uchun ishlagan bo'lsam shu iloji boricha o'zimni opitimdan kelib chiqib bir tajribamni ulashishga harakat qilaman xudo xohlasa foydali bo'ladi deb umid qilamiz endi qaranglar bitta bitta aytib shu ta'rif berib ketaman shunga xudo xohlasa o'zinglarga xohlasanglar yozib olinglar xohlasanglar mana shu misol uchun prezentatsiyani skrinhot olib e'tibor e'tiborli bo'lib misol uchun mijoz bilan muloqot qilayotganda mana shu narsalarga e'tiborli bo'linglar hop bo'lmasam boshlaymiz ishonchsizlik va ikkilanishni yo'qotish bu birinchi <coughs> qoida mijozni oldiga borgan paytda siz misol uchun aytaylik yaqinda boshladingiz yoki aytaylik e, bitta ikkita proyekt oldingiz misol uchun agar yaqinda boshlagan bo'lsangiz mana shu ko'pincha holatlarda yaqinda boshlaganlarda o'ziga ikkilanish bo'ladi man bu ni bu proyektni misol uchun ololarmikinman yaxshi qilaolarmiknman mijozni ko'nglidagidek de chiqarmikin degan har xil o'y hayollar bo'ladi e, bu o'y hayollardan umuman e, voz kechish kerak qanaqa qilib <coughs> bitta narsani esinglarda tutinglar hamma misol uchun professional odamlar ham imenno sizlar hozir turgan tochkadan misol uchun boshlagan qanaqadir talant bo'lishi mumkin boshqa bo'lishi mumkin boshqa masalaku lekin aytaylik siz misol uchun endi dizaynni o'rganib bo'ldingiz endi misol uchun mijoz bilan ishlash etapida pul topish etapida turibsiz lekin o'sha boshida unaqa pulni maqsad qilish kerak emas bu ish sizga yoqsa bu, bu, bu ishda professional bo'lsangiz pulni o'zi sizni topib keladi bu misol uchun risq masalasi ya'ni rizq, rizq hamma misol uchun o'zimizni zimmamizda emas ya'ni olloh beradi shuning uchun ishingizni sidqidildan qilishingiz kerak unaqa pulni maqsad qilib qilishingiz kerak emas y mana buni hozir tezroq qilsam keyin ikkinchi proyektga o'tsam ko'proq pul toparekanman u yoq bu yoq deyishingiz kerak emas bunaqada bir tiyin ham misol uchun topmasligingiz mumkin sababi sizni ishingiz yoqmasa birinchidan sididildan qilmasangiz o'zizga yoqmasa mijozlarga yoqmasa umuman keyin misol uchun mijoz sizga qaytib kelmasligi mumkin sizga umuman yoqmadi deb pul to'lamasligi ham mumkin shuning uchun ishonchsizlikni yo'qotish kerak ishonchsizlikni yo'qotib iloji boricha shu professionalizmga harakat qilish kerak ke, keyin ikkilanish bo'lmasligi kerak mijoz oldiga bordingizmi mana shu narsani qilib ber olasanmi desa qilib bera olaman xudo xohlasa okey deb e, u bilan misol uchun o'zizga ishonch ishonayotganingizni ko'rib turish kerak ko'zizdan shunaqangi e, misol uchun ikkilanish yo'qotish uchun boshida shunaqa e, instrument bor man o'zim ishlatganman kimgadir logotip kerakligini bilib qoldingiz misol uchun buni yaxshilab misol uchun o'zinglarga singdirib olinglar mana shu instrumentni qo'llanglar mana shu instrumentni qo'llaganman keyin shuni orqasidan misol uchun ko'p zakaz olganman hozir aytib beraman aytib beraman mana bunaqa bo'lgan bitta fotograf bor edi instagramda ko'rib kuzatib turardim u fotograf bitta e'lon chiqardi storisda bu adashmasam shu ikki ming o'n sakkizinchi yilmidi pримерno uchta yil atrofida bo'layotgan gap u fotografga dizayner kerak ekan logotip qiladigan keyin o'sha anaqasigina e'lonini ko'rdimda direktdan yozdim yozdimda aytgan gapim shunaqa bo'ldiki man mayli agar misol uchun menga misol uchun ishingizni bering man qilib beray yoqmasa pulni to'lamaysiz degan ma'noda gaplashdim договор uh, qildik endi u manga o'zini proyektini tushuntirib berdi foto bu degan logotip o'sha uh, paytda uh, frilanser bo'lib qilgan logotiplarimni o'sha frilanser sifatida qilgan logotiplarimni ilk uh, proyektlarida xullas keyin qilib berganman qo'ldan kelgancha o'sha bilimimiz boricha qo'ldan kelgancha shu qilib berib jo'natganman variant boshida yoqmagan keyin to'g'irlashla orqali ketma ket bosqichma bosqich bir necha variantlar qilib beraverganman qilib beraverganman mana bu Uh, idea rivojlanib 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 boravergan boravergan misol uchun keyin sekin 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 unga yoqqan oxirgi variant yoqqande keyin yoqqandan uh, keyin mana bunaqa bo'lgan man endi uh, narxi birinchidan boshida kelishmaganman sababi man unaqa professional ishlarim yo'q edi uh, misol uchun dizayn sohasida a unaqa o'zim professional emasman adashmasam shu agentstvada ishlayotganmidim yo agentstvadan bo'shaganmidim shu agenствada ishlayotgan paytimda bo'lsa kerak keyin logotip misol uchun dizayn qilishda ham unaqa katta opitim yo'q keyin narxi narx ayting degan manga man aytdim man aytganman yo' ka aytavering deganman Uh, yoz siz ayting uyo buyoq degan uh, <coughs> kamaytirib qo'yishi mumkin uh, degan ma'noda gapirgan edi adashmasam keyin man aytganman kema, uh, uh, mayli aytavering agar kam bo'lsa aytaman deganman o'sha paytda primernо ellik dollarni taklif qilganda ellik dollar u paytda yaxshi pul edi uh, sababi man bir oyda o'sha paytda агентствоda ishlayotgan paytimda bir oyda primерno shu besh yuz ming atrofida yoki undan kamroq toparmidim xullas mana shu atrofida topardimda lekin 50 dollar pul 400 yuz atrofi to'rt yuz ming atrofida bo'larddida примерно to'rt yuz mingmidi yo to'rt yuz mingdan pastroq xullas ikki ming o'n sakkizinchi yil bo'layotgan gap keyin aytganman besh yuz ming ko'plik qilmaydimi degan edim adashmasam o'sha besh yuz mingmi shunaqa degandimda xullas bo'ldi degan kelishganmiz fayllarni tayyorlaganman anvi mini gaydbuka o'xshagan shriftlarini ranglarini ranglarini kodlarini tayyorlab ga solib keyin misol uchun anailarni logotipi png vektor shunaqa variantlarini qilib tashab berganman shu bilan pul olganman misol uchun anaqalarni o'sha proyektlarni e, fayllarni tashlab berganman ozgina vaqt o'tgandan keyin aynan o'sha mijoz yana qaytib chiqqan manga yana logotip zakaz qilgan e, yana anai misol uchun qiziq e, voqeani aytib beryapman sizlarga bu klientni orqasidan yana boshqa klient chiqqanda u bu odam bilan tanish ekan bu odam mana o'sha klientim boshqa tanishiga tavsiya qilgan ekan u tavsiya qilingan mijoz ham mandan logotip zakaz qildi logotip zakaz qilgandan keyin ozgina vaqt ya'ni ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin yana logotip zakaz qildi borasiam biznesda ltv degan tushuncha bor lifeti value deydi bitta mijozni sizga umri davomida o'sha vaqt davomida beradigan qiymati iloji boricha o'sha bitta mijozni ltvsini uzaytirishga harakat qilish kerak man hozir qilib bergan ishim ko'ngli mijozni ko'nglini ko'targandan keyin mijozni ko'ngli to'q bo'lgandan keyin manga yana qaytib kelyaptiki sababi ko'ngli to'q yana misol uchun bunga bersam meni ko'nglimdagidek qilib beradi va va o'zini tanishlariga ham tavsiya qilyaptiki bu hozir men bularga tavsiya qilsam mani uyaltirib qo'ymaydi manga yaxshi ish qilib bergan bularga ham yaxshi ish qilib beradi degan ma'noda tavsiya qilishgan shunaqa qilib sekin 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 misol uchun boshqa joylardan ish kelishni boshlagan boshqa joylardan proyekt olishni boshlaganmiz boshqa qilganmiz ну aytmoqchi bo'lganim yomon bo'lmagan sekin sekin misol uchun narxlarni ko'targanmiz aytaylik o'sha besh yuz ming bo'lgan bo'lsa sekin bir million ko'tarilib misol uchun bir yarim mana shunaqa ko'tarilib hozir misol uchun u paytdagidan misol uchun ancha qimmatroq ну aytmoqchi bo'lganim ishingizni sifati oshgan sari sizni bozordagi qadringiz ham oshaveradi professional bo'lganingiz sari sizga talab ko'p bo'ladida talab ko'p bo'lgandan keyin o'sha talab ko'p bo'lgan narsani narxi oshadi talab ko'p taklif kam bo'lgan paytda ekonomikada mana shunaqa tushuncha bor talab ko'p talab ko'p taklif kam bo'lgan paytda o'sha uh, talab ko'p bo'lganligi sababli taklif kam bo'lganligi sababli narx oshib keturadi taklif narxi oshib keturadi xuddi shunaqa siz qanchalik professional bo'lganingiz sari professionallar bozorda ko'p emas siz misol uchun professional bo'lishga harakat qilaversangiz zo'r zo'r ishlaringizni ko'rsataversangiz siz misol uchun professional bo'lib rivojlanib rivojlanib ketaverasiz sizga talab ko'p bo'ladi va sizni uh, misol uchun bozorda taklif ko'p bo'lganligi sabab uh, taklif kam bo'lganligi sababli ya'ni professionallar kam bo'lganligi sababli uh, narxiz oshaveradi shuning uchun o'zi boshida mana ishonchsizlik ikkilanish haqida gapiryotgandim shuning uchun ishonchsizlik ikkilanish bo'lmasin boshida man osha şey aytganimdek qanaqa boshlab berganimni aytib berdim tekinga bo'lsa ham ishlanglar tekinga bo'lsa ham o'zilarga portfolio qilib olinglar agar yoqib qolsa rozi bo'lib o'zi misol uchun pul tashlab ketadi undan keyin anai ishlarni zo'r qilib olgandan keyin u boshqa klientlarga tavsiya qilish mumkin yoki o'sha portfolioni zo'r qilib olganingizdan keyin misol uchun boshqa proyektlarga ham chiqishingiz mumkin bu ham endi nasibaga qarab bo'ladi xudo xohlasa ikkinchisi ekspert ekanligingizni ishlaringiz orqali ko'rsatish agar portfolioda kuchli ish hali yo'q bo'lsa oldindan tayyorlab qo'yish lozim bu yerda ham e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa agar kursda o'qigan bo'lsangiz odatda misol uchun portfolio bilan chiqasiz o'sha portfolioni misol uchun ko'rsatishingiz mumkin lekin man maslahat berardimki bitta nona portfolio ish bilan cheklanib qolmanglar mana shu kursni tugatsanglar ham misol uchun qo'linglarda agar o'zinglar harakat qilsanglar mana shu o'rganayotgan narsalarni o'zinglar qo'llasanglar bitta portfolio yasab bo'ladi lekin bitta dona portfolio bilan umuman cheklanib qolmanglar boshqa boshqa bizneslarga boringlar misol uchun tekinga proyekt qilib beringlar aytaylik tekinga misol uchun ishlasangiz bir oy ikki oy ishlashingiz mumkin bu bir oy ikki oy davomida ham sizga birinchidan опыт to'playsiz ikkinchidan portfolio to'playsiz uchinchidan tanish bilish orttirasiz to'rtinchidan aynan mana shu tanish bilishlaringiz keyin sizga yana misol uchun o'zini ishlarini taklif qilishi mumkin beshinchidan mana shu tanish bilishlar ya'ni ə, bu, bu hozirgi mijozlaringiz tekin qilib bergan mijozlar sizga yoqib qolgandan keyin sizni ishingiz yoqib qolgandan keyin boshqalarga tavsiya qilishi mumkin shunaqa qilib клиентскиy baza sizda shakllanib boradi siz dizayner sifatida boshqalarga tanitishni boshlaysiz boshqalarga tanisishni boshladingizmi sizga endi odamlar dizayner kerak desa misol uchun sizni ma'lum ir o'sha doiralar sizni eslashni boshlaydi shunaqa qilib sekin doimiy mijozlarni ham yig'ib olishga ehtimoli bor shu hozir agar misol uchun proyektingiz bo'lmasa bitta dona proyekt bilan misol uchun chiqsangiz bo'ladi faqat o'sha proyektingiz yaxshi bo'lishi kerak lekin o'quvchiman deb o'zingizni samatsenkani ya'ni o'zizga bo'lgan ishonchni tushirib yubormang ikkilanmang um, misol uchun o'sha xudo xohlasa yaxshi ish qilib beraman deb конкретно shu izlanib harakat qiling uchinchi maslahat bu mijozning muammolari bilan qiziqish qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilishni bildirish mana aytaylik mana mijoz chiqdi u bilan uchrashuv belgiladingiz endi bu darajaga ozgina misol uchun biznesdan ham ozgina bilim bo'lishi kerak ya'ni uh, mijoz bilan gaplashayotgan paytingizda do'stona muomala qilishingiz kerakda u faqat misol uchun bo'ldi aka qanaqa uh, rang bo'lsin logotip qachonga qilib beriy nechi pul berasiz mana shunga o'xshagan savolar emasda biznesingiz qanaqa qanaqaa uh, ketyapti uh, aytaylik qanaqa misol uchun niyatlaringiz maqsadlaringiz aytaylik o'zi bozori qanaqa buni shunga o'xshagan har xil mana bu biznesga oid bo'lgan o'zizni misol uchun logtip logotip uchun kerak bo'lgan qanaqadir savollarni ham mana shu paytda ber olib mijoz bilan qancha ko'proq misol uchun qayg'ursangiz birinchidan anaqa qilish kerak savol berayotganda ham uni savol berishni toni bo'ladi ohang deymizu agar ton to'g'ri bo'lsa ya'ni ohang to'g'ri bo'lsa do'stona bo'lsa Uh, mijozga uh, yaxshi ta'sir qiladi shu mijozingiz bilan do'stona muomala qiling uni muammolari bilan qiziqing va muammolar bilan qiziqqandan keyin iloji boricha uh, shu anv primoy yordam olmasangiz ham misol uchun qo'lingizdan uh, kelgancha uni misol uchun mana shu muammolarni eshitib misol uchun dizayn taraflama o'ziz misol uchun qanaqadir maslahatlaringizni berib agar marketing tushunsangiz marketing taraflama o'zingizi maslahatlaringizni berib qo'ldan kelgancha misol uchun maslahat berib anaqa qilsangiz unga siz ekspert sifatida ko'rinishni boshlaysiz shunchaki logotipni qilib pulni olib ketadigan odam bo'lmaysizda konkretni misol uchun ekspert misol uchun agar ekspert bo'lmaganda bunaqa savollar bermasdi shunchaki logotip qilib pulini olib ketaverardi shunga o'xshagan narsani oldini olasiz ho'p bozordagi trendlar haqida gapirib berish uchrashuv paytida yoki umuman telegramda aloqa paytida ham hozirgi misol uchun ikki ming yigirma ikkinchi yilda mana bunaqa mana bunaqa logotiplar qilinyapti yoki bu aynan ikki ming yigirma ikkinchi yilga tegishli gap emas bir uch to'rt yil oldin boshlanganmi yo undan oldinroq boshlanganmi xullas tтоповiy kompaniyalar toповiy teg kompaniyalar topviy misol uchun brendlar o'zini logotiplarini yo' ikki ming anchadan beri ekan bu anchadan beri maksimalnый ya'ni maksimalиzatsiя deydi judayam detal ko'p bo'lgan versiyadan minimal miнimal minimal, minimal minimallashtirib o'sha hozirgi ko'rinish ki, olib kelib qo'yishdi misol uchun facebook olasizmi Instagram olasizmi apple olasizmi Starbucks olasizmi har xil mana shu brendlar taniqli brendlarni ko'rsatib misol uchun hozir trend mana shunaqa minimalizmga qarab ketyapti deb ularni misol uchun yillar davomida o'zgarganligini ko'rsatib o'zigiz misol uchun anaqa qilsangiz bo'ladi unga bir trendlar haqida gapirib berib manaqa qilsangiz bo'ladi ya'ni tushuntirib bersangiz şey bo'ladi bu ham sizni ekspertligingizni dunyoda bo'layotgan ishlardan xabari bor odamligingizni ko'rsatadi ya'ni bu siz haqingizda tasavvurida o'ylaydiki ha bu misol uchun izlanar ekan faqat to'xtab qolib faqat mana shu misol uchun chizib bitta xonada o'tirmas ekan degan taasvur paydo bo'ladi bu yaxshi narsa mijozingizni oldida sizni hurmatingizni oshiradi keyingi maslahat mijoz bilan bu beshinchi maslahat mijoz bilan uchrashuvga borishdan avval uning biznesini auditoriyasini bozor va raqobatchilarni o'rganib turib borish biznes egasi bilan mijoz bilan sizni bo'lajak mijozingiz bilan uchrashuv belgilandimi uni biznesiga qiziqing internetdan qiziqing aytaylik sport tovar bo'ladigan bo'lsa bu sport tovar o'zi qanaqa soha ekan buni aynan sohasi nima ekan okay, yoki aytaylik <coughs> misol uchun internetda telegramda misol uchun so'rang misol uchun sizda qanaqa biznes turi deb so'rab qiziqib uni biznes turini misol uchun o'rganib o'zi hali boshlamagan biznes bo'lsa internetdan o'rganib uni o'sha bozorda auditoriyasini raqobatchilari hozirgi mana shu bozorda bor igroklarni o'rganib o'zizda bilim hosil qilib uni oldiga tayyor bo'lib borsangiz u bilan bitta tilda gaplashishingiz oson bo'ladi u tog'dan siz bog'dan gapirmaysizda aynan uni biznesini o'rganib tushunib olganingizdan keyin u sizni gapirayotgan paytida siz uni oson tushunayotganingizni ko'rib u mazza qiladi ha deydida misol uchun bitta gapni qanaqadir termin ishlatib qo'ysa bir tushuntirib berish uchun o'n o'n besh minut gap gapirmaydida o'sha terminni siz misol uchun o'rganib qo'ygan bo'lasiz misol uchun yoki qanaqadir tovar yoki qanaqadir xomashyoni o'rganib qo'ygan bo'lasiz u sizga gapirayotganda sizni xabaringiz borligini biladida unga keyin uh deydi bu bola izlanarekan misol uchun o'qir eka mana shunga o'xshagan narsa bu ham sizni reputatsiyangizga ishlaydi bu sizni sizga siz, bo'lgan ishonchni oshirishga ishlaydi agar sizga bo'lgan ishonch odamda mijozda yuqori bo'lsa u sizga ishinib ishonib topshiraveradi mana shu bola zo'r qilib beradi mana shu bola zo'r bi'ladide deb u misol uchun mana qo'pol qilib aytganda o'rab qo'yasizda o'shanga mijozni biznesi haqida u misol uchun raqobatchilar haqida bilim ya'ni o'rganish kerak logo qilishga kelishib olgach uchrashuvning o'zida birikni o'tkazib oling boyagi aytganimdek uchrashuv belgiladingiz Uh, siz misol uchun gaplashdingiz aytaylik uh, anaqalar to'g'ri keldi mm, fikringlar to'g'ri keldi misol uchun birga ishlashga qaror qildinglar uni biznesi misol uchun biznes turi sizga to'g'ri keldi uh, misol uchun aytaylik halol qanaqadir misol uchun yaxshi manfaatli biznes ishlagiz keldimi o'sha yerni o'zida misol uchun agar biznes uh, egasini shu sizni mijozingizni vaqti bo'ladigan bo'lsa o'sha yerni o'zida o'tkazib olish kerak rifni Uh, bu misol uchun faqat shu o'zingiz savol berasiz u javob beradi siz yozib yozib ketaverasiz shunaqa uh, bo'ladi endi narx va ishlash tartibi ya'ni klient bilan ishlash tartibini gaplashamiz bu yerda birinchi hozir e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa logo dizayn uchun variantlar sonini oldindan kelishib olish kerak Uh, misol uchun price list qilib qo'ysangiz bo'ladi o'sha price listda aytaylik uh, price listdagi mana bu bronza uh, paketimiz misol uchun uchta variantli uchta variantni misol uchun sizga qilib beramiz mana bunaqa uh, manabunaqa misol uchun o'zgartirishlar uni ichida mana bunaqa bunaqa narsalar bo'ladi narxi mana buncha yoki aytaylik uh, kumush aytaylik uh, silver bu yerda misol uchun sizga beshta variant qilib beramiz man buncha misol uchun o'zgartirishga imkoningiz bo'ladi shunaqa deb belgilaysiz misol uchun keyingisi gold buyerda sizga misol uchun yettitagacha variant qilib beramiz xohlaganingizcha misol uchun o'zgartirishga sizni do'stup bo'ladi buni ichiga yana mana bunaqa misol uchun vizitkani bonus qilib beramiz shunga o'xshagan narsalarni pr qilib qo'yib qosanga bo'ladi keyin buni <coughs> mijozizga ko'rsatasiz Shunda mana bu logotiplar sonini aytaylik u sizga mana buncha qilib ku aytaylik man misol uchun o'ttizta xohlayotgandim yoki 10 o'nta xohlayotgandim shu o'ntani ichidan tanlab olmoqchi edim degan narsa bo'lmaydi sababi siz dizayner ola, dizayner o'laroq har bir variantga alohida alohida e'tibor berasizda shu individual individual yondashganingiz uchun bu mehnat qadrlanishi kerak misol uchun man o'zimdan kelib chiqib gapiraman hamma misol uchun qanaqadir variant qilsam bu protses davomida ham misol uchun rivojlanib rivojlanib har xil variantlar bo'lib qolishi mumkin yoki shu har xil variantlar qilishga kirishadigan bo'lsangiz ko'p vaqt ketib qoladida bitta variant ustida ishlaysiz u zo'r bo'lgandan keyin yana boshqa variantga o'tib ketishingiz kerak mana shunaqa narsa shuning uchun oldindan o'zinizni vaqtingiz ketib qolmasligi uchun keyinchalik yana tushunmovchilik bo'lmasligi uchun logo dizayn uchun variantlarni sonini oldindan kelishib olish kerak keyin bepul o'zgartirishlar sonini kelishib olish kerak <coughs> boyaa aytganimdek prissi aytaylik bronzada sizda aytaylik beshtagacha bepul o'zgartirishga imkoningiz bo'ladi mana e, shu beshtani ichida ya'ni nimani o'zgartirish aytsangiz u конкретный narsa bo'lishi kerak shunchaki bu hozir keyingi qoidada o'tamiz jiz etdi degan narsa jiz uh, etmadi shuningh yoqmadi degan narsani et, etish uh, to'g'ri kelmaydi aynan nimasi yoqmayapti shunga uh, ya'ni asosli o'zgartirish bo'lsa uh, siz uni inobatga olishingiz kerak uchinchi qoida har bir o'zgartirish asosli bo'lishi kerak hozir aytib o'tganimdek har bir o'zgartirishga u asos keltirib berishi kerak misol uchun mana bu rang mana bun anaqaga tushmayapti mana bu shrift misol uchun simvol bilan garmoniyada emas deb misol uchun sizga asosli qanaqadir argument bera olsa siz uni albatta inobatga olib o'zgartirib berishingiz kerak shunchaki misol uchun boshqa variant qilib ko'raylik чтето yoqmayapti jiz qilmayapti etmayapti nimasidir не tо uyoq bu yo, yo deydigan bo'lsa uh, anaqani misol uchun uh, anaqa qilishingiz kerak xullas uni uh, unaqa holat kelmasligi uchun birinchidan yaxshi brif qilishingiz kerak uh, agar brif qilganingizdan keyin uni hamma o'sha nimalarni takliflarni misol uchun o'y hayollarni ideyalarni o'rganib o'sha variant şey, ta -ta, taklif qilganingizdan keyin unga yoqmasa keyin misol uchun boshqacha gap gaplashasiz uni hozir keyinroq gaplashamiz to'rtinchisi narxni bozordagi sizning darajangizdagi dizaynerlarning narxlarini o'rgangan holda ayting ya'ni o'zizdan o'zingiz katta narx belgilab olmang nimaga sababi aytaylik bilinadida misol uchun professional bo'lmasangiz o'zizn ishingizda sizga chiqadigan klientlar ham unaqa katta katta kliyentlar bo'lishi ehtimoli past agar siz qachonki shu professional урrовenga chiqsangiz keyin 'sha katta katta klientlar jargon til bilan aytganda жидный жидный o'zi sizni topib keladi shu agar misol uchun o'zingizni qanaqadir tanishingiz bo'lsa yoki umuman mana shu boshlang'ich yoki o'rta hol dizaynerlarni bozorda agar fr bo'lib qolsa ularga yozib ko'ring misol uchun logotipni necha pulga qilasiz deb qiziqib yozib ko'ring e, mana shunaqa bozordagi narxni o'rganib e, o'zinlarga narx belgilanglar boshlashinglar bilan unaqa qimmat narxlar qo'yib olib e, klientlarni qochirmanglar boshlanishda asosiy shu tajriba oshirish va kuchli portfolio yig'ish beshinchi maslahat man iloji boricha endi bu boshlang'ichlarda uh, bunaqa narsa bo'lmasligi bu mumkin sababi boshlang'ichda boyagi o'zimni misolimdan aytganimdek tekinga qilib beraman xohlasangiz agar yoqsa pul to'laysiz yoqmasa pul to'lamaysiz degan mazmunda sizlar mijozga chiqsanglar ular уверен bo'ladi ya'ni nima ham yo'qotardim mayli qilib ko'rsin qani ko'raylik degan narsa bo'ladida De, mijozda shuning uchun ellik foiz oldindan to'lovni olgach ish boshlang degan dizayn maslahat bu o'zi ozgina shu frilanser bo'lib ishini yo'lga qo'yib olgan misol uchun o'nta o'n beshta yoki bir beshta oltita kuchli portfolio yig'ib olgan dizaynerlarga tegishli boshlang'ich dizaynerlar iloji boricha shu portfolio yig'ib olish uchun yoqmasa yuk, pul to'lamaysiz degan narsani oldinga sursanglar bo'ladi portfolio yig'ib olish tajriba yig' olish o'sha tanish bilish anaqalar uchun mana shu şey, misol uchun instrument sizlarga yaxshiroq ishlaydi deb o'ylayman xudo xohlasa hop iloji boricha bu 6-ci oltinchi maslahat iloji boricha yozma shartnoma qiling va kelishuvlarni kiritib mijozga imzo qo'ydiring xuddi shu kelishgan narsalaringlarni iloji boricha yozma shartnoma qilib sizni misol uchun taraflarni majburiyatlari huquq va majburiyatlari degan anaqalar misol uchun punktlar qilib Uh, misol uchun dizaynerni anaqasi misol uchun uh, dizaynerni majburiyatlari logotipi misol uchun palonchi misol uchun uchta variantli logotip qilib berish beshtagacha aytaylik uh, tekinga misol uchun bepul o'zgartirish uh, beshtadan oshib ketsa nima bo'ladi mana shularni shartlarini yozish uh, kelgan misol uchun aytaylik dizaynerni <coughs> um, majburiyatlariga o'z vaqtida misol uchun ish qilib topshirish mana shu mana shu narsalarni punktlarni yozib keyin mijoz ism familiyasi bu majburiyatlari misol uchun shartnomada misol uchun belgilashilar kerak bo'lgan narsalar shunchaki misol uchun jiz etmadi degan sabab bilan logotipni misol uchun atmin qilmaslik ya'ni aynan nimasi yoqmayapti shu narsani uh, keltirish orqali nima yoqmayotganligini конкретный aniq aytish orqali misol uchun argument berish shunchaki yoqmadi deb logotipni atmin qilyormaslik misol uchun uh, pulni vaqtida to'lash uh, shunaqa narsalarni yozib qo'ysalar bo'ladi keyin o'sha oxirida uh, barcha исходникlar ya'ni barcha shu fayllar logotipdagi fayllar mijozga yuz foiz to'lov qabul qilingandan keyin tashlab beriladi degan shartni ham misol uchun tagiga qo'yib qo'yib uh, sanani qo'yib uh, imzo cheksanglar bo'ladi shu oxirgi aytgan gapim ham juda muhim siz misol uchun hamma uh, gaydbooklarni misol uchun shriftlarni rasmlarni vetmi va png fayllarni hammasini misol uchun zip qilib tayyor qilib qo'ydingiz <coughs> lekin hali mijoz sizga faqat ellik foiz to'lagan ellik foiz qolganini to'lamadi bu holatda tashamay turing uh, agar yaqin odamingiz bo'lsa mayli tashlab bersangiz bo'ladi agar ishonadigan bo'lsangiz bu aldab ketmaydi deb ishonadigan bo'lsangiz uh, tashlab bersangiz bo'ladi lekin uh, agar misol uchun o'sha birinchi klientingiz bo'lsa boshqa bo'ladigan bo'lsa o'sha faylni hammasini tashlab bermay turasiz u sizga o'sha ellik foiz qolganini ya'ni общий hamma hammasi bo'lib yuz foiz to'lovni o'tkazib bergandan keyin shunda faylni tashlab berasiz bu fayl siz oldindan tayyor qilib olishingiz kerak faqat tayyor qilib qo'yib misol uchun telegramdagi o'zingizni uh, cloudga ya'ni uh, tashlab qo'ysangiz bo'ladi shundan keyin olib forward endi darsimizni shu oxiriga kelib qoldik boyagi aytib o'tgan narsam ya'ni e'tirozlar bilan ishlashni hozir bu yerda ko'rib chiqamiz mana uh, savol hozir sizlarga ikkita e'tiroz bilan ishlash ya'ni ikkita asosiy e'tiroz turini va unga beriladigan yechimni sizlar qanaqa javob berishinglar kerakligini o'rgatib o'taman xudo xohlasa ho'p e'tiroz bilan ishlash birinchidan siz agar misol uchun mana shunaqa individual logo qilsangiz o'zizni qanaqadir o'rnigiz bo'lsa mana bu boshlang'ich misol uchun anaqa bo'lmasangiz qanaqadir kuchliroq portfolioiz bo'lsa уjе amaldagi dizayner bo'lsangiz <coughs> sizga narx nima uchun qimmat degan savol berishligiz mumkin shunda siz logotipni nima uchun qimmatligini asoslab berishingiz kerak bu yerda shunga o'xshagan javob yozsangiz bo'ladi mana sababi mana narx nima uchun qimmat deb mijoz sizdan so'radi sababini tushuntirasiz sababi biz sizning logotipingizni biznesingiz va auditoriyangizga mos qilib tayyorlashimiz uchun bozorni o'rganamiz o'rganishimiz raqobatchilaringizni ularning vizual dizaynlarini o'rganib chiqamiz dunyo bozoridagi trendlarni kuzatamiz shulardan olgan xulosalarimiz asosida kompaniyangiz uchun logotipni chizishga kirishamiz ya'ni shundoq misol uchun internetga kirib bitta ikkita yoqqan logotiplarni skechat qilib tashlab bermaymiz sizga degani bu ya'ni shuning uchun misol uchun ishla qilamiz tabiiyki bu jarayon bilim tajriba va yaxshigina vaqt talab qiladi natijada siz o'z biznesingiz uchun mijozlaringiz yodida qoladigan eslab qolish oson ya'ni oson bo'lgan logoni qo'lga kiritasiz biz shunchaki internetdagi tayyor chizmalarni sizga olib bermaymiz aynan siz uchun individual yondashamiz ya'ni bu yoqda u nima qo'lga kiritayotganini bilish kerak tushunish kerak shunchaki logotip qo'lga kirityapsiz degan narsani aytmangla bu savdoda ya'ni sotish texnikasiga zid misol uchun odam qo'liga olyotgan narsa unga qanaqadir foyda berishi kerak bu yerda mana foydasini aytib beryapmizki mana natijada siz o'z biznesingiz uchun mijozlaringiz yodida qoladigan mana logotipim bu maqsadlardan bittasi mijozlaringiz yodida qoladigan eslab qolish oson bo'lgan logoni qo'lga kiritasiz endi bu biznes nuqtai nazardan biznesmenga mana misol uchun aytaylik man, man biznesmen bo'lsam bu man manga mijozlarimni esda qoladigan misol uchun eslab qolish oson bo'lgan logotip nima uchun kerak sababi man raqobatchilarimdan ajralib turishim kerak shuning uchun biznesmenga mana shu uni o'zini biznesiga kerak bo'lgan o'zini misol uchun bo'lini topish kerakda ya'ni bo'li deganda ya'ni o'zini interesi bo'lishi kerak mana shu interesini topib xuddi shunga urish kerak mana like, shu shunaqangi xudo xohlasa sizga like logotip qilib beramizki bu sizni mijozlaringizni esida yaxshi qoladi siz uh, mijoz anaqalardan ya'ni raqobatchilaringizdan ajralib turasiz hmm, misol uchun trendlarga mos qilib misol uchun sizga like logotip qilib beramiz ertag misol uchun biznesmen bo'lsangiz oshna og'aynilaringizni oldida o'tirsangiz ham misol uchun uyaltirib qo'ymaydi degan narsalarni ham qo'shib ketsangiz bizada o'zbekchilikda ko'pchilik shu misol uchun oshna og'aynilar gapirib o mana bu zo'r chiqibdi yoki mana bu bo'lmadi degan narsaga e'tibor qaratadi shu anaqani ham gapni ham misol uchun ishlatsanlar bo'ladi hop endi ikkinchi e'tiroz nimasidir yoqmayapti yana boshqa variant qilib bering uh, degan жалобаlar uh, жалоба emas endi e'tirozlar ko'p bo'ladi uh, buni endi dizaynerlar yaxshi tushunadi avvalambor bu holatga kelishdan oldin siz briefni yaxshilab tuzib olishingiz kerak brief agar yaxshi tuzilgan bo'lsa uh, bunaqa misol uchun gaplar chiqishi ehtimoli kam agar chiqsa shundoq brif ko'rsatasiz yoki man telegramda yozuvlaringizni ko'rsatasiz yoki unga sizga misol uchun audio jo'natgan bo'lsa mana mana shunaqa mana shunaqa degdingiz yoki o'sha ko'rsatgan logotiplarni ko'rsatib misol uchun mana shunaqa logotip yoqadi degdingiz biza mana bunaqa a bunaqa joylarni tekshirib qaradik mana shunaqa logotip sizni biznesingizga mos degan o'zigizni tushunchalaringizni berib uni ishontirib misol uchun chiroyli mokaplar məqətl, bilan ko'rsatib yondashsangiz bunaqa savol chiqish ehtimoli kam endi mabodo chiqib qolsa nega aynan nega deysizda de, misol uchun nimasidir yoqmayapti nega aynan nimasi yoqmayapti ya'ni shunchaki yoqmayapti desa sizga bu tushunarsizda nimasi yoqmayapti nimasini o'zgartiray qanaqa qilib beray degan narsani bir уточнить ilib olishingiz kerak rus tilida aytganda ya'ni aniqlashtirib olishingiz kerak e, nega aynan nimasi yoqmayapti bu variantlarimizni sizning bozoringiz raqobatchilaringiz mijozlaringizni o'rganib sizning ham xohishlaringizni inobatga olgan holda tayyorlaganmiz degan tushunchani berishinlar kerakda ya'ni shunchaki osmondan olib tushib qo'ymadik tushirib qo'ymadik biz sizni bozoringizni misol uchun anaqa qildik analiz qildik raqobatchilaringizni logotiplarini ko'rdik butun dunyodagi misol uchun o'sha trendlarni o'rgandik logotiplarni sizni ham misol uchun xohishlaringizni o'rgandik qo'ldan kelgancha agar xohishini etmagan bo'lsa o'ziga qanaqa yoqadigan logotip etmagan bo'lsa o'zinglar bilib qo'laveringlar degan bo'lsa o'shani aytasiz biz misol uchun ishonuvdgiz degan ma'noda misol uchun mana shu o'zimizni tajribamizdan kelib chiqqan holatda mana shu mana shu misol uchun aytaylik bozoringizni raqobatchilaringizni butun dunyoda shu trendlarni o'rganib mana shunaqa qarorga keldik deb aytishinglar kerak keyin manab bitta narsani chiroyli tushuntirishinglar kerak bu yerda qo'pol bo'lish kerak emas sababi yo'qotib qo'yish ehtimoli katta nimaiki bu nima desanglar o'zi logotip deyishingiz kerak sizga emas ko'proq mijozlaringizni esda qoladigan o'zi maqsad nima logotipda mijozingizni esda qolishi kerak u sizni boshqa raqobatchilardan ajratib olishingiz kerak ajratib olish kerak shuning uchun sizni logotipingiz mana misol uchun raqobatchilaringiz rəqəbətcələri raqobatchilarni logotipini orasida o'ziz qilgan logotipni ham bundoq qo'yib qo'yasizda mana hamma o'sha raqobatchilarni logotipini yig'ib siz qilgan yangi logotipni ham o'shalarni orasiga qo'yib ko'rsatasiz mana sizni misol uchun biz qilgan logotip raqobatchilaringiz logotiplarini orasida ajralib turibdi misol uchun chiroyli turibdi misol uchun ertaa oshna voyni ko'rganda ham misol uchun endi oshnaoynni umuman ta'siri yo'qku lekin bizani biznesmenlar anaqa qiladi e'tibor beradida mana shunaqa misol uchun qanaqadir gap qo'shib ketsanglar bo'ladi yoki o'sha asosiy o'sha beradigan argumentinglar bu sizni mijozingizga mijozingiz esda qolsa bo'ldi mijozingizni esida qolsa sizni logotipiz sizni biznesingiz esda qoldi degani sizni biznesingiz uni esda qolib ketsa bu sizga yana misol uchun qaytib mijoz bo'lishi sizdan qanaqadir yana xizmat yoki mahsulot sotib olish ehtimoli bor degani degan narsalarni ya'ni mana shunaqa ehtimoli bor deb kurs berib ishontirib mana shunaqa e, bir e, argumentlarni baquvvat argumentlarni berishinglar kerak albatta bu aynan logotip bilan savdongiz oshib ketadi degan narsani aytmanglar sababi aynan logotipga bog'liq narsa emas bu logotip misol uchun ko'p faktorlarni bitta bo'lagi e, ya'ni o'sha şey, vizual e, dizaynda ham misol uchun e, logotip shu anaqani kompaniyani identikasi deydi ya'ni ı, firma stilini bitta bo'lagi biznesda ham misol uchun logotipi emas bo'lgan misol uchun o'zi katta foyda qiladigan bizneslar bor yo'q emas shuning uchun ya'ni ishonarli bo'lgan o'zi misol uchun реальный faktlarni gapirib unaqa katta va'da beromadan sovdingizni qochirib oladi degan narsalarni gapirmasdan aynan shu misol uchun mijozingizni esda qoladi mijozingiz misol uchun yaxshi oson eslab qololadi degan de narsalarni eslab eslab qolish oson bo'lishiga harakat qilamiz yoki mana shu misol uchun ko'p kompaniyalar hozir o'zini logotipini soddalashtiryapti nimaga mijoz esda qolishi kerak degan de narsalarni ham misol uchun biza ham shunaqa inobatga oldik deb turib o'zingizni mehnatingizni isbotlab uni ishontira olishingiz kerak ana shunda xudo xohlasa mijoz ham rozi bo'ladi siz ham xudo xohlasa dizayner sifatida o'zingizni ishingizni davom ettirib mijozlarni rozi qilib keyin misol mijoz sizdan rozi bo'lgandan keyin sizni boshqalarga tavsiya qilib o'zi misol uchun boshqa proyektlarni ham aynan siz bilan logotip qiladigan bo'lib ketish ehtimoli bor ho'p bugungi darsimiz shundan iborat edi xudo xohlasa foydali bo'ldi degan umiddaman bu maslahatlarga amal qilib dizayn sohasida manfaatli bir o'rninglarni egallaysizlar deb umid qilaman sog' bo'linglar salomat bo'linglar keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr